Opam bor. E jonga tegdi bu opam. Erga tekkan 3800 millik pranik ko'tarib keladi. 100 millik narsa olib ketadi. Kartishka olib ketadi, piyoz olib ketadi. Non olib ketadi, qaysi kunga tovuq olib ketgan. O opa qaytaring tovuqni. Hay olib kelin manda hay endi. Kurk bo'lgan bostirib qo'ygandik uni, jo'ja chiqib qolsin. Qaysi kun kelib qaysi kun televizorni pultni batarkasini olib ketgan. Ha desam soatga qo'yamiz deydi. Maytimiz yurksizlar. Ukajon qachon to'yingiz bo'ladi sizni bir xizmat qilar. Tegmaydigan narsalarga yig'onmiz bizlar.